Koronavirus balosi dunyoni falajlagan bir paytda Iroq va Suriyada urush yana avj olgan. IŞİD yana bosh ko'tarmoqda. O'tgan oy boshlarida Suriyaning Dayr az-Zur mintaqasida kurdlar boshchiligidagi maxsus kuchlar tun qorong'usida amaliyot boshlashdi. Mana bu uy ichkarisida qurollangan IŞİD jangarlari bo'lgan. 150 nafari birgina amaliyot davomida hibsga olingan. Ko'plari hamon yashirinib yurishibdi. Doish qaytdi. Xalifalik hayot deb yozilgan bu grafitida. Jangarlar odamlarga zug'um va zulm qilgan, pullari va mulklarini talagan, mahalliy mulozimlarni o'ldirgan. Odamlar qo'rquvda. Mana bu odamning o'g'lini ham IŞİD jangarlari o'ldirgan. Guvohlarning aytishlaricha ularning yonidan avtomobil tushgan va yetib olgach o'g'irlab ketishgan. Ertasi kuni do'stlari ularni qidirishga tushganlar. O'g'irlab ketilganlarning tanasidan judo qilingan boshlarini yo'lda topib olishgan. Koronavirus va qo'shinlarning olib chiqilishi oqibatida bu mintaqalarda g'arblik askarlarning soni ozaydi, ammo osmonda harbiy uchoqlar tingani yo'q. Britaniya, Fransiya va Amerika uchoqlari cho'lu biyobonlarga berkingan jangarlar qarorgohlarini qayta-qayta bombalashdi. Ittifoqchilarga ko'ra, o'nlab jangarlar o'ldirildi. Suriyadagi xalifalik qular ekan jangarlar oilalaridan bo'lgan minglab bolalar va ayollar hibsga olindi. IŞİD ularni ozod qilish bilan tahdid qilmoqda. Bu jamloqlarda ekstremist kayfiyatdagilar oz emas. Ayrimlar esa jangarlardan hafsalalari pir bo'lgani va farzandlari taqdiridan qayg'urishlarini aytadi. Biz bilan suhbatda IŞİD'ga qarshi so'zlaganlarning xavfsizlik tufayli ism-shariflarini oshkor etmadik. Bu azobli. Men bolalarimni bu yerdan ketishini istayman. Albatta ular bilan yashagim keladi. Azoblarni unutgim keladi. Lekin ularni bu g'oyalardan qo'rqlash uchun ham boshqa joyga jo'natish lozim. Aks holda kech bo'ladi. Xasakada kurd maxsus kuchlari jamloqlardan qochganlarni qidirib amaliyot o'tkazishmoqda. Ichkarida ikki rus ayoli va yana bir o'zbekistonlik ayol farzandlari bilan. Ular Turkiya tomon yo'lga chiqishgandi, deydi mulozimlar. Ularni endi yana jamloqqa qaytarishadi. Ammo boshqalar Idlibdan qochib qolishga muvaffaq bo'lishgan, deydi. Odamlarni ma'lum pul evaziga turfa mintaqalarga chiqarib yuborish bilan shug'ullanadigan shaxs. Ular muntazam kelishadi. Oralarida IŞİD jangarlarining oilalari ham bor. Ular yo ozod qilingan shimoliy mintaqaga keladilar yoki Turkiyaga qochishadi. IŞİD bir paytlar shaharlar va armiyalarni boshqargan edi. Endi yarador, ammo bu yaralari bitayotgan ko'rinadi. Yana qadr osamoqda. G'arb tomon harakatlari zoya ketayotgan bo'lishi mumkin, ammo Iroq va Suriyada yana kuch to'plamoqda. Dunyo koronavirus balosi bilan kurashar ekan, IŞİD paytdan foydalanib oyoqqa turmoqda.